Одно фонарь ТП не горят, триммера нейтрально. Ход стабилизатора большой. Метр 90. Mo'ljalga olindi. Raketa shayligi bo'yicha o't och. Qabul qildim. Nishonga olindi. Ishlayapmiz. O't ochildi. Samo. 308-mayor bizning qarama raketa to'plangan. Yoniyapti, yoniyapti. Ishlayapti, ko'ryapman. 607-308-ga yoniyapsizlar. Yoniyapsizlar. Katapultani ishga soling. Amigov. Yo'ldan ikkita askarni olasanda 15 daqiqadan keyin mana shu tepalikda bo'ladi. Bor. O'rtoq kapitan, murojaat qilishga ruxsat eting. Podpolkovnik Soshnikovning guruhi harakatni boshladi. Yarim soat vaqti bor. Yo, serjant. Endi 27 daqiqa. Komandir, men tayyorman. O'rmonga, tez. Har tarafdan qurshab olishgan ko'rinadi. Orqaga qaytamiz. Xo'p. Tezroq, tezroq, Kostya, olg'a. Jin ursin. Oyoq ostiga qarab yurish kerak. Osmonda emassan. Yo'ldan qochamiz, yugur. Shatni o'zi-ku. Demak, bunday dengizgacha 600 metr bor. Tarqalamiz. Komandir, bizga qarshi snayperlar ishlayapti. Bizni tiriklayin qo'lga olish niyatlari yo'q o'xshaydi. Unda tarqalmaymiz, Kostya. Qochib ketamiz. Bol, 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 bol. Tushunmadim. Nima? Mbappe bo'lar. Senga boshqa hech narsa kerak emasmi? Tashchon. O'zlaringga tilab oldilaring. Mayor Zafar, eshitaman. Komandir, shturmni ushladik. 1-0 bo'ldi. Yo'q, bunaqa emas. To'g'risini aytsam, 1-1. Ushbu film aslimedia.net saytidan yuklab olindi.
Aslmedia.net tas X video portal. 2015 yılının 24 avgustu saat 16:00 da ortak ofitserler, uçuvchilar tarkibini maxsus tayyorgarlik markazidagi 2 haftalik o'quv mashg'ulotlaringizni nihoyasiga yetdi. Bugun oxirgi aytish mumkinki sinov mashqlari o'tkazildi. Keling yakuniy natijalarni ko'ramiz. O'rtoq kapitan. Nima, bugun bizga haqiqiy o'q bilan otishdimi? O'rtoq ofitserlar tanishing, mayor Zaxarov, Rossiya Federatsiyasining maxsus operatsiyalar kuchlari. Xayrli kun hamkasblar. Oxirgi mashg'ulot kunida men o'z jangchilarimga imkon boricha sinov ishtirokchilari bilan yuz berish mumkin bo'lgan jangovar holatlarni hosil qildim. Kechirasiz-u. Men sizga savol berdim shekilli. Bugun rostdan ham bizga haqiqiy o'q otishdimi? Adashmadimmi? Kapitan Muravyov. Xuddi shunday. O'quv guruhi jurnalini ko'rdim. Mashqlarda ishtirokingiz boshlanganidanoq siz deyarli xatoga yo'l qo'ymagansiz. Lekin bugun snayperlar o'q uzishni boshlashi bilan siz qo'nish joyini oxirgacha yashirmadingiz. Minani bosib oldingiz. Chekinishga qulay joy xususiyatlarini hisobga olmadingiz. Uchayotgan qushlarni O'rtoq kapitan, bu mashqlar, imtihonlar hech narsaga ta'sir qilmaydi-ku, to'g'rimi? Bizni qo'yib yuboringlar unda. 2 haftadan beri tog' toshlarda tog' echkilarga o'xshab yugurishdan boshqasini bilmaymiz. Gulxan yoqamiz, yesa bo'ladigan o'tlarni chaynaymiz. Dengizda esa hali ham bo'lganimiz yo'q. Самые громкие коррупционные скандалы советского времени. Волки не уходят со своей территории. Ариша, илтимос почтамны көріп қой. Аллақандай Боров 72-ден 2-та хат кепті. Боров емес, Марина Боровая, мені дизайнер дугонам. Мен қайодан біле ойы? Болалар бұ қанақасы. Неге телевизор бақыры отыпты? Пульт қаны? Илтимос, очерейлер шы телевизор. Саша, тайор мысан? 20 daqiqadan keyin logopedga boramiz. Tayyorman. Iltimos qizim oshxonaga borib idishlarni ham yuvib qo'y. Oyi, hozir vaqtim yo'q, dars qilyapman. O'z aytgan siz avval darslarni qilib qo'yishim kerak. Endi bunday hujumga o'tamiz. Sasha, televizorni o'chir. Axir tayyorman-ku. Ey xudo. Namuncha baland bo'lmasa. Pult qayoqda qoldi o'zi? Hech nimani topib bo'lmaydi bu uyda. Qayerdadir yotgandi oyi. Yo, bu uyda hech kim hech narsani bilmaydi. Tavba. Tushunmadim, uyimizda guldon bormi o'zi yo yo'qmi? Dada? Dada! Dadam keldi! Salom, salom. Nega o'yinga kompyuterni bermayapsiz? Axir men... Salom. Arina o'zini planshetini suvga tushirib yubordi. Nima bo'pti? Shunga meni shaxsiy vaqtim bilan joyim bo'lishi mumkin emasmi? Ulg'ayganimizni ko'rdingizmi? Qani diqqat, hamma buyrug'imni eshitsin. Oyimiz kompyuterga. Xo'p, biz Sashka bilan logopedga. Arina ham biz bilan boradi. Dada! Sashka g'esini to'g'irlaguncha biz senga yangi planshet olamiz. Oleg! Bugun mumkin. Qani boringchi, safar kutmoqda bizni. Bugun kelishingizni ko'nglim sezgandi. Olis, olis, manzillar chog'laydi bizni. Buni zo'rligini qara, hm? Kecha ham olgandik-ku. Nima bo'pti? Men yaxshi ko'raman. Pishiqchilikda olish kerak. Mavsumiy sabzavotlar eng foydalisi bo'ladi. Tarvuz umuman olganda poliz ekini. Bu gapingni kimga aytyapsan, azizam? Tarvuz qovoqsimonlar oilasiga mansub o'simlik bo'lib, ba'zida u meva deyiladi. Demak, sizningcha qovoq ham meva, shundaymi? Bilsang, azizam, o'sha qovoq kimning yelkasida o'sayotganiga bog'liq. Alek Anatolich. Yelena Yuryevna. Janna bilan sizmisiz yo yo'qmi deb qarab kelyapmiz. Salom. Salomatlik tilayman. Beling yuringlar. Bir haftadan keyin yangi ishga uchib ketyapman, ishonasizmi? Xitoyga. Mana shu munosabat bilan bir ziyofat uyushtirmoqchi bo'ldik. Jack emas. Ha. Sizga katta rahmat. Agar siz menga hamma narsani o'rgatmaganingizda, men bunday shartnomani hech qachon qo'lga kirita olmasdim. Alek Antolich. Ruxsat eting xizmatga xizmat bilan javob berishga. Bir haftadan keyin bu yerga Xitoy shartnomalarining aksariyat qismi uchun javob beruvchi juda jiddiy odam keladi. Fuqarolik aviatsiyasiga o'tishni xohlamasligingizni tushunaman, ammo bu imkoniyat va
Adi uchrashib ko'rish mumkin-ku. Tafsilotlarni o'rganish. Serjo? Nima? Qara sen izlayotgan qahva bor ekan. Yaxshi qahvami? Juda ham yaxshi. Nomi Livak. Qahva donalarini musanglarga yeyishadi va Janna. Aleksandr Antonovich. Elen Yurina. Ko'rishganimizdan xursandman. Yaxshi qolinglar, uchrashguncha. Yaxshi boringlar. Uchrashguncha. Bu chi sizningcha mevami yoki poliz ekin? Xo'sh, planshet jinnilari uxlash vaqti kelmadimi, kina? Oyi, bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Endi uxlash kerak. Bo'la qolinglar. Restoranning qurilishi qanday ketyapti? Bo'ladi. Bir oyni ichida ishga tushursak bo'lardi. Nima xalaqit beryapti? Marinka chiroyli, lekin arzon dizayn o'ylab topdi. Mabodo Marinka biz uni eri bilan uzoq sharqda selyotka va kartoshka bilan boqqanlarimizni eslashni xohlamaydimi? Ha. Faqat ular endi Moskvada yashashyapti. Leonya bo'lsa, seni xizmatdoshligingdan tashqari, mudofaa vazirligida juda katta boshliq. Marina esa shundoq ham bizga butun dizaynni tekinga qilib berdi. Lekin ishchilar haqqi bilan qurilish materiallari pulini ham ular to'lash kerak emas-ku. Ke unda kredit olamiz. Mayli. Олег, agar fuqaro aviatsiyasiga o'tishingizni jiddiy o'ylab ko'rsangizchi? Meni hammasi qoniqtiryapti. Yoshingiz 45 ga bordi. Nahotki nimanidir o'zgartirishni istamasangiz. Tekslar, rostlar, ortiga qarab tekslar. O'rtoq polkovnik, shaxsiy tarkib Erkin. Erkin. Bugun men mana buni o'qib chiqdim. Nima demoqchiman? Ana keldi. O'rtoq kursantlar, sizlar 2-chi kursni tugatdingiz. Bu esa siz faqir bilan Sovet Ittifoqi Rossiya uchuvchisi degan nomga egalik qilish vaqtiga yana bir qadam yaqinlashtingiz deganidir. Bu rus ofitser bo'lish uchun yana bir qadam deganidir. Tushunaman. Hozir shunday vaqtki, ko'pchilik uchun vatan tushunchasi ular ikkalasi baravar gapira olishmaydi. Starley, nima qilib turibsan? Andrey, qo'bola qol. Qara, qara. Qana dvijok, bo'la qol. Bo'ldi, kulmanglar endi. Mayor. Oy, jiddiyroq bo'linglar. Kerakmas bolalar. Erkin. Kapitan. Erkin, tarqaling. Yashasin! Ozodlik! Ozodlik! 44, 45, 46, 47, 47 kursant. 47 kursant ikkinchi kursini tugatib o'qishdan ketish uchun ariza yozishdi. Ko'rasizlar. Ta'til vaqtida yana bir nechtasi ketishga qaror qiladi. Eng muhimi, hech qanday qonun bilan ularni ushlab qola olmaymiz. Lekin qonunga ko'ra bu arizalar bir oydan keyin kuchga kiradi. Balki bu orada kimlardir qarordan qaytib qarorni o'zgartirib qaytib kelganlar bilan hech kim ucha olmaydi. Qishgacha yoqligi kelmaydi-ku axir. Balki ular haqdir. 2 yil o'qishdi, vazifasini o'tashdi. Endi ularni armiyaga chaqirishmaydi. O'zlari uchun yashashadi. Biznes qilishadi. Nima qildi? Mana men ukam Germaniyadan mashina olib kelyapti. 3
pichog'i doim moy ustida. Mazza qilib hayot. Anima sen qolyapsanmi deyman. Shunaqa, nima edi? Senga emas, unga gapiryapman. Sen pionersan-ku, allaqachon hammasi ma'lum. Ali, ahmoq bo'lma. Hozir o'zing haqingda o'ylashingni ayni vaqti. Yoki sen haqingda. Bu ham bor. Men brigadamga 5 ta yigitni yig'ib oldim. Lekin ularda haligi aql masalasi chatoq. Sen meni o'rinbosarim bo'lasan, jiddiy odamlar bilan tanishtirib qo'yaman. Shaharda ishlar tiqilayotibdi. Qanaqa ishlar, Grishin? Har xil qiziqarli. Yaxshi pulli va istiqbolli. Qalang'i qasang'imasmisan-ku. Aqlli bo'lasan. Xo'sh, nima deysan? Ha? Gapir. Bo'lmaydi, Igor. Men otamga so'z berganman. Otangni nima aloqasi bor? Keyin 2 yil vijdonan xizmat qilding, shikoyatga o'rin yo'q. Cho'zishni nima keragi bor, Alek? Baribir armiyadan ketasan-ku. Nega endi? Chunki boshqa armiyani o'zi yo'q. Yaqinda bu mamlakatni o'zi ham bo'lmaydi. Nima deding? Yo'qol bu yerdan. Hop, yaqqa ke, yaramas, qani bu yaqqa ke. Hozir seni bu flop tasiring berib qo'yaman. Bu yaqqa ke dedim. Ana hamma tinchlansin. Hozir sen tarqal dedim. O'sh qo'rqoqlar. Qochib ketmoqchimisizlar? Armiyaga bormaslik uchun 2 yil berkinib o'tirdingizmi? Hop, mayli. Men sizlarga aytsam, samolyot osmonga ko'tarilganida quyosh hammaga barobar nur sochadi. Lekin bitta lekini bor. Bo'ldi, yetar endi. Hali yana uchrashamiz. Soshnikov. Kim men bilan bo'lsa olg'a. Qanaqani tashqariga. Yaxshi qolinglar. Bo'pti. Chetga o't. Eng sodiqlar qoldimi bu yerda? Sizlarni xafa qilaman, jangchilar. Ta'tildan qaytgandan keyin sizlar uchmaysizlar. Nazariyani o'rganasizlar. Teshilgunicha pol yuvasizlar. Tushunarlimi? Nega kazarmada betartiblik? Osmon haqida nimadir deyotgandingiz, o'rtoq polkovnik. Soshnikov. Soshnikov. Navbachqani? Bilmayman, o'rtoq polkovnik. Bilmaydigan bo'lsang, o'zing navbachsan. Men kecha navbach edim, o'rtoq polkovnik. Nimasi shu narsasiz kursant? Qarolar bilan janjal uchun navbatdan tashqari ikkita navbatchilik. Andrey Alekseyevich, tushunib turibman, xafasiz. Nima dedim? Tez navbatchilikka yugur, Soshnikov. Alek. Alek. Alek, qayoqqa? Alek, to'xta, qayerga ketyapsan? Qayerga, Alek? Ma'muriyatga. Ketish uchun ariza yozganman. To'xta, sen bilan boraman. Xayrli kun. Salom.
Familiyam Soshnikov. Meni shu yerda kutishyapti. Alek Antolch, biz bu yerdamiz. Bo'ldi, nishon topildi. Yaxshi. Rahmat. Salom. Salom. Yeriktirch, tanishing. Sizga aytgandim, podpolkovnik Soshnikov. Alek Antolch. U menga hamma narsani o'rgatgan. Polkimizdagi eng zo'r uchuvchi hisoblanadi. Sen xafa bo'lma. Biz hammasini to'g'ri qildik. Shunga o'xshaganlar dastidan Sovet ittifoqi parchalanib ketdi. Ofitser emish. Balki maydonga mas chiqqandir. Xaya, unchalik master. Lekin dvijok maslarni yomon ko'radi, shuning uchun Polikovga akillagandirdi. Nima qilyapsan? Och. Och. Musiqani balandroq qil. Xayrli kun. Rahmat, Serjant. Bor, qahva ichib tur. Ha, albatta. Xo'sh, nima gap, hamkasabalar? Men bilan ko'rishmoqchisan deb eshitdim. Aynan sen bilan emas. Mayli. Qulog'im senda. Bilmoqchi edim, qanaqasiga? Hammasi oddiy, ingliz tilidan imtihon. 3 oylik qayta tayyorlov kurslari. Va kerakli odamlar bilan do'stona munosabatlar seni darajangdagi uchuvchiga yaxshi pul topish imkonini beradi. Ishonaver, fuqarolik aviatsiyasida, ayniqsa bizda, mutaxassislarning qadriga yetishadi. Bizda deganing qayerda? Uzoqda. Rossiyada emas. Uzoqda yashab Rossiyada pul topasanmi? Bu hozir urf bo'lgan. Qo'ysang-chi, Alek. Hazillashyapsanmi? Men hech kimdan hech narsani berkitayotganim yo'q. 90-chi yillarda banditlarga qo'shildim. Keyin qimmatli qog'ozlar bilan shug'ullandim. Keyin hammasi jonimga tegdi va 2000-chi yillarda ko'chib ketdim. Bu meni umrimning 100dan biri, mening katta qiziqarli umrim. Lekin sen menga nima qipti? Quloq sol, qadirdon. Sen axir chinakamiga yashashdan qo'rqasan-ku. O'ylab ko'r. Nimani ham eslay olasan? Har bir tibbiy ko'rikdan oldin qaltiroq bosishinimi? Haydashmasmikin deb oylikdan oylikgacha yashaysan. Botining nolib tursa kerak, pul qani deb. Ana. Topdim. Qara. Otangga nima deb va'da berganingni bilmayman. Lekin tan ol. Har kuni o'zingga bitta savolni berasan. Hayotim nima uchun o'tyapti? To'g'rimi? Javobini aytaymi senga? 400. Hm. 500. Ha? Kursdoshimga yordam beraman. Bir kichik kompaniyaga joylab qo'yaman seni va oyiga 500,000 rubldan olasan. Tan ol, podpolkovnik. Senga ona Rossiya ishing uchun hech qachon buncha haq to'lamaydi. Minnatdorman. Xayr, yaxshi qolinglar. Xayr. Erkaklarga nima bo'lyapti o'zi? Yo, menga bu hunarni o'tkaza olmaydi, bilib qo'ysin. Mashinada miridan sirgacha aytib berasan bo'ptimi? Otashin muhabbati. Qizlarimiz dildirabo. Tugmalarimiz yaltiroq. Furashkalarimiz ham bor. Qayerga uchishni esa va kimni sharaflashni men senga aytaman. Esingdami, bilim yurtida bizga polkovnik Polikov nima derdi?
Samolyot bulutlar ustidan baland ko'tarilganida quyosh uchuvchilarga ham, yo'lovchilarga ham bir xil nur sochadi. Yo'lovchilarsiz samolyot osmonga ko'tarilishi mumkin. Lekin uchuvchisiz esa yerda qolib ketadi. Oleg, qo'ysang-chi endi. Sen uchasan. Sen ishlaysan, pul topasan. Men Rossiya uchun ishlayman. Men Rossiyaga xizmat qilaman. Kapitan Muravyov, mashqlarning boshlanishi soat 10:00 da 20 daqiqadan beri bo'lyapti. Oleg Anatolyevich, xudo haqqi kechiring. Xotinim yoga mashqlariga yozilgan. Qayerga? Homiladorlar uchun yogaga. Men uni olib bordim, ishonmaysizlar yigitlar. Aksiga olib u yerda lift buzilib qoldi. Albina nesa xarib ko'ngli ayniydi. Ha, shukr qilib qo'y, yangi funksiya seni tezda lotus holatidan xoda holatiga to'g'ridan-to'g'ri o'tkazib yuboradi. Va keyin darhol delfin holatiga, shundaymi? O'rtoq ofitserlar, shug'ullanavering, reja bo'yicha ishlang. O'rtoq ofitserlar, Oleg Anatolyevich, yuring gaplashib olamiz. Kiyimingni almashtir, bu yerda turma. Aha. Delfin holati qanaqa bo'ladi? Og'ritadigan bo'ladi, Kostik. Juda og'ritadi. Nima bo'ldi? Suriya xalqiga ko'mak berish bo'yicha hukumat qarori qabul qilindi. Rasman Suriyaga kirib boramiz. Bizni polkimizdan 2 ta Su-24 ekipaji talab qilinmoqda. Men buni bu ro'yxatni tuzdim. Seni fikringni eshitmoqchiman. Qiziq, nega men bu yerda yo'qman? Oleg, qarabeshga kirding. Senga shu kerakmi? Men havo hujumi taktikasini o'rgatish bo'limi boshlig'iman. Agar o'zim u yerda bo'lmasam, qanday qilib uchuvchilarni baholayman? Dmitriy, o'zing o'ylab ko'r, odamlarni ko'ziga qanday qarayman? Nima desang shu, ixtiyor o'zingda. Unda Muravyovni nima qilamiz? Unga nima bo'pti? Boradigan bo'lsang, u ham borishni so'raydi. Yo'q, u so'ramaydi ham. Talab qiladi. So'rasa nima bo'lardi? Uni ayoli homilador, ko'zi yorgach borsa borar. Aha. Unda xotini ertaga yoq tug'ishga majburlaydi. Salom o'g'lim. Ishlar qalay? Qana rrr deginchi? Yosh chumchuq. Ko'rdingmi? Logopedga bekorga bormayapmiz. Gaplashib olamizmi? Tez orada oz muddatga xizmat safariga ketyapman. Meni birga olib ketsangiz afsuslanmaysiz. Mumkin emas. U yerda maxfiy sinovlar o'tkaziladi. Aytib bering. Mumkin emas. Lekin bir narsa ko'rsataman. Qog'oz bormi? Marhamat. Katta rahmat. Rahmat. Yaxshi qoling. Sog' bo'ling. Xo'sh, buni qanday ishlatamiz? Bilmadim, eslash kerak. Lekin chegirmasi bor ekan. Ha, endi yurtimizga o'tish kerak bo'ladi. Ha. Salom bolalar. Salom. Yelena Yuryevna, xayrli kech. Juda ochilib ketibsan. Mittvoyimiz qalay? Hammasi joyda. Tabriklashingiz mumkin. Bugun bizga o'g'li bo'lishimizni aytishdi. Oh, qanday ha, o'g'il. Tabriklayman. Rahmat. Xariding bilan ham tabriklayman. Aha. Tugmaligi o'tdingmi? Suriyaga smartfon olib borish mumkin emas. Bu bilan hech bo'lmasa xabar jo'natib turadi. Suriyaga? O'sha yoqqa ketyapsanmi? Mhm. Ha, Oleg Anatolyevich bilan birga. Sizga aytmadimmi? O'ta pastlab uchamiz va so'ngra keskin tezlashib yuqoriga ko'tarilamiz. Yuqoriga, yuqoriga qayrilamiz va 2 karra aylanishni bajaramiz. 1 1 2 Dushmanni aylanib o'tamiz va unga hujum qilamiz. Va bamayil xotir dadil, chiroyli holda bazaga qaytamiz. Xo'sh, qalay? Dahshat. Dahshat. Yangi samolyot, bularning hammasini uddalasa nima bo'ladi?
Unda yuzlab shunday samolyotlarimiz bo'ladi. Sasha, xonangga bor. Oyi, qarang, dadam qanday samolyotni sinab ko'radi. Men buni tashlab yubor dedim. Va hoziroq xonangga bor. Nega qarab turibsan? Xonangga bor dedim. Nima qilyapsiz, Soshnikov? A? Sizga ichki nizolar yetmayotganmidi? Xalqaro burchingizni ham ado etishga qaror qildingizmi? A? Quloq sol. Yo'q, o'zingiz menga quloq soling. Siz bilan 20 yil mamlakatning hamma garnizonlarini sang'ib chiqdim. Endi Rossiyaning chekaviya polklarida bemalol git bo'lib ishlashim mumkin. Lekin siz shuncha paytdan beri meni biror marta noliganimni eshitmadingiz. Bilasizmi nega? Chunki shuncha vaqt biz ham hammaga o'xshab yashashimizni kutdim, orzu qildim. Holbuki hech narsa o'zgarmas ekan. Esingdami, qachonlardir menga Soshnikov, o'zligingga xiyonat qilma deb xitob qilganding. Gapni aylantirmang. Siz meni bizni yaxshi ko'rasiz deb o'ylardim. Shunday. Sizlarni dunyoda hamma narsadan ko'ra ko'proq yaxshi ko'raman. Nahotki. Nega unda Suriyaga ketayotganingizni oxirgi bo'lib bilyapman. Seni muhim ishlaringdan chalg'itgim kelmadi. Kesatmang. Men bunga loyiq emasman. Kechir, senga aytmoqchi bo'lib turgandim. Soshnikov, osmondan tushing. Nega hamma narsani buzyapsiz? Nega bu Suriya? Axir bu urush, bu o'lim. Hayot shuni ko'rsatadiki, o'lim bo'lishi mumkin bo'lgan narsalarning eng qo'rqinchlisi emas. Men harbiydan ketishim o'zim uchun, biz uchun yashashni boshlashim mumkin. Lekin qasamyod qilganman. Bu zimmamizga muayyan mas'uliyatlarni yuklaydi. Men ofitserman, Yelena. Ofitserlik bu boshqalar uchun yashash degani. Unda boshqalar uchun yashayvering. На свет распахнутых дверей большого неба под тенью тающей луны мы вылетали, кто бы не были и где бы в плену тревожной тишины за отражением облаков на фюзеляже за ощущением штурвала под рукой за тот восторг в твоих глазах и знаешь даже за межполетную тоской мы так парили, как никто потеряли. На все вопросы были найдены ответы, мы их ловили на лету. Мы знали плохо эту сторону рассвета, но как родную знали ту. На побережье белоснежного покрова, что отделяет силу неба от земли, были рыцарями сказанного слова на страже искренней любви. Мы так парили, как никто в сфере небесных магазинов.
самом верхнем этаже открыта дверца, что не откроется другим. Ведь ты же помнишь, как стучало мое сердце в одной пульсации с твоим. За это время, что судьбой не называлось, а называлось друг за друга до конца, я буду жить на свете, сколько мне осталось в моих возлюбленных сердцах. Yigitlar, belki ertaga oilalarimiz bilan yig'ilib tushlik qilarmiz. Chuchvara va shunga o'xshash narsalar. Ha, bir kun qoldi-ku. Kechirasizlar, ertaga oilam bilanman. Xotinim dam olish kuni oldi. Anatolich, menda ertaga bolalar kuni. Darishkaga birga tort pishirishni va'da berganman. Sashka bilan birga robotlar chizamiz. Oleg, bolalaring biladim? Yo'q, xizmat safariga ketyapman dedim. Hey, ogohlantirishsiz ketishni jinim suymaydi. Men Albinkam va Mittuoyga qayerga nega ketayotganimizni hammasini aytib berdim. Qanaqa Mittuoy, xotini hali tug'magan-ku. Nima? Onasini qornida mumtoz musiqani eshitadi-yu, otasini eshitmaydimi? Ha? Yigitlar, Gorki ko'chasi 16-uyda nima restoran bor? Meni taklif qilishyapti. Gorki ko'chi 16-uydagi restoranga taklif qilishyapti. Seni hammi? Iya, meni ham. Faqat u yerda hech qanday restoran borligini bilmayman. Men bilaman. Oo. Aa. Tushunaman, chiroyli yashashni taqiqlab bo'lmaydi. Ha, Anatolich. Yigitlar, stol biz uchun tuzalganga o'xshayapti. Ko'rinish chak emas. Xuddi shunday. Marhamat, yuqoriga chiqinglar, uskiyingizni yeching va o'tiring. Salom, salom. Ajoyib restoran. Salom. Oo, ana. Seniki ham keldi. Qoyil. Menikini ham o'ylab bor ekan. Aziz dadalar, bu restoran hali rasman ochilgani yo'q, lekin lekin bugun xizmat safariga ketishingizdan oldin sizga sovg'a qilishga qaror qildik. Va bugun hamma bolalar eng mo'min qobil bo'lishadi. Ayniqsa meniki. Va eng chiroyli. Biz sizlar yoqtirgan taomlaringiz va ichimliklaringizni tayyorladik. Bugun siz uchun eng yaxshi musiqa yangraydi. Bu oqshomni hamisha eslab yurishingizni xohlaymiz. Va tezroq uyga qaytishingizni ham. Albina Romanovna. Ah, bo'ldi, ketdim. Bolalar, tayyorlaninglar. Bir, ikki, uch. Uchdik! Uchyapman! Uchyapman! Hozir seni ushlab olsam, yeb qo'yaman! To'xta, to'xta! Ajoyib oqshom. Katta rahmat senga. Rostdan ham yoqdimi sizga? O'zimda yo'q xursandman. Ajoyib restoran. Sen ajoyibsan. Sen bilan faxrlanaman. Men ahmoqni kechir. Nima uchun? Bolalar, bolalar sekinroq. Tushunmaganim uchun. O'zimiz uchun qadah ko'taramiz. Siz ham meni kechiring. Qadringizga yetolmaganim uchun. Xo'sh, qani xonimlar, janoblarimizni raqsga taklif qilamiz. Alek. Atrofingizdagi go'zal ayollarga qarang. Sizlar
Sizler ularını yalgız kaldırmaysızlar, doğru mu? Doğru mu degenin? Doğru mu? Kanı bir ortangiz qaytib kelmay ko'ringchi. Lena. Alek, men qo'rqayapman. Men har doim qaytib kelishingizni ko'raman. Hozir esa ko'rmayapman. Azizam. Hammasi yaxshi bo'ladi. Büro, bacarıylar. O, buladı. İkinci vızvot. Yugur, yugur. Kidini karaylar. Nima xohlagan deylar? Orta yerdengizi. Lipetsda hozir qor. O'rtoq ofitserlar. O'rtoq leytenant, qanday yordam kerak? Arqon uzilib ketishini bilgandim. Ye, bularingiz nima? Kitoblar. Men bor uzr, sumkachangizdagi nima? Kitoblar dedim-ku axir. Ha, kitoblar. O'ramlardachi? O'ramlarda shiorlar. Ha, shiorlarmi? Qanaqa shiorlar? G'alabalarimiz aks ettirilgan shiorlar. O'rtoq uchuvchilar. Qayerda ekan endi bu? Xo'sh, o, uzr yigitlar. Anatolich, yana adashib qolgan ko'rinamiz. Shunaqaga o'xshaydi, Kostya. Nima, Lipets? Yo'qolib qoldinglarmi? Aql bovar qilmaydi, turgan bitgan asabbuzarlik. Kecha tunning yarmini bu uychalarni qidirib o'tkazdik, bugun yana shu ahvol. Ular uychalar emas. Kimbalar. Bu kimbalarni raqamlab chiqish xayolingizga kelmadimi? Yaxshi bo'lardi. Salom, qattiq qo'l Chelyabinsk yigitlari. Chusov Pyotr Nikolayevich, Mazdokda tanishganmiz. Salom, azizim. Grisha, xursandman. Kostya, Grisha, Pyotr, Kostya. Aytgancha, birortangizda o'choqcha yo'qmi? Menda bor tovo va suv qaynatgich. Xotinim tiqishtirib yubordi, nimaga edi? Nimaga deganing nimasi? Hozir qovurilgan chigirtkani ayni mavsumi-ku, tovochaga mandarin va yog' bilan solib, aytsang-chi, bu axir C vitaminli toza oqsil qovurilgan chigirtka? Ha. Ha, kartoshka bilan silayotgani uyda ham yeyaverasan, lekin nimani eslab yurasan, xo'sh? Kostya, kimga quloq solyapsan? Axir bular Chelyabinsk aviapolkiga, ular uchishdan ham ko'ra yaxshiroq hazillashishadi. Qo'ying. Qani Petya, bu yerda ahvol qay darajada jiddiy? Hammasi jiddiy. Alek, o'ta jiddiy. 6000 metr balandlikda hali ham chidasa bo'ladi, lekin yerda ahvol juda og'irlashishi mumkin. Suriya davlat emas, quruq ko'rpa. Kim kimligini umuman ajratib bo'lmaydi. Bugun do'sting, ertaga dushmaning, keyin dushmaningni dushmani, seni do'sting. Eng asosiysi, terrorchilar umuman haddan oshib ketgan. Sharq nozik masala, tushunasan. Birinchi marta emassan-ku, bor kiyimingni almashtir va doktorga ko'rin. Bir uch paylanib kelamizmi? Xuddi shunday. Bugun men murabbiyman. Bu yerda tinch hayot, to'g'ridagi cho'qqigacha u yoqqa terrorchilar. Shuning uchun 5000 ga chiqmaguningacha tezlanishni o'chirma. Soqollilarda qurol ko'rsang tamom. Biror korxon bo'lsa dengiz ustidan bazaga qarab uch. Chinarli, 608-chi e'tiborliroq bo'lish kerak. Siz jang bo'layotgan zonaga kirdingiz. Bu yana kim bo'ldi? Bu azamatlar. 420-chi, rahmat. Bunday himoya ostida bo'lish yaxshi. Oo, biz hozir Shonli Lipis shahri uchun uchyapmiz. Adashmadimmi? 608-chi, bugun o'tiramizmi? Qulog'i ding. Adashmading, 420-chi.
Şahsi muloqot to'xtatilsin. 608-chi bazaga. 420-chi kurs bo'yicha oldinda begona aniqlashtiring. Qabul. Qabul qildim. Alo, Lipet, faqat gazni qattiq bosma. Eshitdingmi nima deyishganini? Gazni qattiq bosma. Gazni qattiq bosmaymiz, o'rtoq murabbiy. يفصل الفندق المدمر عن شاطئ البحر الطريق عليم اللي تستخدمه التماس خجات انجز مرحمات رحمت Dengiz bo'yidagi buzilgan mehmonxona yo'lni to'sib qo'ygan, lekin u yo'ldan deyarli hech kim yurmaydi. Ma'lumotlarimizga ko'ra, Abu Firoz al-Xabroniy u yerga ertaga kunduzi keladi. Uchrashuv kim bilan bo'ladi? Ma'min rahil taqi. Muxbirna la ma bi'arif. Xabarchimiz bilmaydi. Ruxsat bering, o'rtoq qo'mondan. Ha, kel Vadim Vladimirovich. Xayrli kun. Tanish o'rtoq mayor, bu Suriya qo'shinining polkovnigi Abu Samar. Xayrli kun. Abu Firoz al-Xavroniy yana bir fitna rejalashtirayotganligi haqida ma'lumot keldi. Bu gal kimyoviy qurol ishlatish yo'li va oddiy aholi orasida qurbonlar bilan, keyin askarlar yoki bizni yoki Asad armiyasini aybdor qilishadi. Agentimiz ma'lumotiga ko'ra, Abu Firoz al-Xavroniy Latakiy viloyati shimolidagi Vayrona mehmonxonada uchrashuv belgilagan. Kim bilanligi noma'lum. Va bu ablah mahalliy terrorchilar va oqkaskalar to'g'risida bilganlarni hisobga olganda, uni tiriklayin qo'lga olish maqsadga muvofiq bo'lardi. Juda past edilar. Bir-birlarini haydashardi. Sog'liq tilayman, o'rtoq ofitserlar, matros Polinich. Shaxsiy savol berishga ruxsat eting. Nima? O'rtoq ofitserlar, yordam beringlar. Maxsus bo'limida xizmat qilish mening orzuim. Ha? Endi bunaqa chayqalib qolding, matroscha. Meni sog'lig'im haqida so'raganingizga qaraganda siz doktorsiz, shundaymi? Siz haligi siz bo'lsa o'limyotchisiz. Chunki hammadan ko'ra gavdaliroqsiz. Uning ustiga poyabzalingiz takcharma qalinroq. Pulimet og'ir. Yaxshi poyabzal kerak. Yo'q. O'rtoq palin, chadashdingiz. Bizlar ornitologmiz. Qushlarning ko'chishini kuzatamiz. Laylaklar va qarqaralar bu yerga qishlagani kelishadi. Eshitgandirsan. Filinlar ular bilan birgami? Bu nima shovqin? Mana Vadim Vladimirovich, sog'liq tilayman, aytishga ruxsat bering. Maxsus operatsiyalar kuchlarida xizmat qilishni orzu qilaman. Jismoniy boks, haydovchilik, ochma bo'yicha har qanday normani hozirning o'zida topshirish mumkin. Joyda yo'l topish sporti bilan shug'ullanganman. Biz unga ornitologmiz desak, bu o'rtoq ishonmayapti. Mana senga aytdi-yu, biz pistirmada o'tirib, bironta ham qushchi yo'qolib qolmaslikka qarab turamiz. Soqollaringiz pistirmada o'sib ketdimi? O'g'ayna. Mana bular ornitolog. Men esa go'rkovman. Shuning uchun joning sog'ligida tiyog'ing ishqilladi. Yomon bo'lmas. Xafa qilmang. Hammasi joyida, komandir. Ketdik. Baribir sizlarga sherik bo'laman. Hali ko'rasizlar. Shiq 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 shiq. Bir partiya, Anatolich. Yo'q, ertaga navbatchiman. Endi men.
Nima? O'quv yurtida dvijok degan ko'pak bo'lardi. Oshxonadan biror narsani o'marganda, xuddi senikidek mungli nigoh bilan qarab turardi. Ha, yana akillardi ham. Men hech narsa o'g'irlaganim yo'q. Albinkaga SMS yozyapman, xavotir olmasin deb. Ko'rsa, menga aytchi, qanaqa odamsan o'zi? Nega doim biror qoidani buzishing kerak? Anatolij, armiyada tartib o'rnatishayotganda uchuvchilar osmonda bo'lgan. Keyin men qoida buzmadim. Smartfon mumkin emas deyishdi. Smartfon ishlatmayapman. Bu esa SMS uchun tugmali telefon xolos. Albina, xotiningizga biror gap aytib qo'yishini xohlaysizmi? Xohlayman. Bu ular deb qichqirdi Tom Sawyer. Ular kelishyapti, tezroq. Becky, endi hammasi yaxshi bo'ladi. Bolalar o'zlarida yo'q. Oyi, sizni yaxshi ko'rarkan va batsillalar haqida o'ylamas ekansiz. Nima? Sizni so'rashyapti. Shu bobni o'qib bo'lib uxlaylar. Surul kichkina. Xo'sh, mana bu yerdan. Yelena Yuryevna, salom. Albina Muravyovaman. Kostikdan SMS keldi. Nimadir bo'ldimi? Xavotir olmang. Ularda hammasi yaxshi. Kostik yozibdi. Boshliq xotinini juda yaxshi ko'radi va batsillalar haqida o'ylamaslikni so'raydi. To'g'risini aytsam, buni yaxshi tushunmadim, lekin shunaqa deb yozilgan. Xavotirlanma, Albinachka. Men gap nimadaligini tushundim. Iloji bo'lsa, boshliqning xotini sog'inyapti deb yozib yubor. Tushundim, yetkazaman. Xayrli tun. Rahmat senga. Ey sen, axlat batsilasi, o'zingni bosib ol. Tushunmadim, sen menga aytyapsanmi, oyimchi? Senga ahmoq. Nima karmisan? Menimcha bugungi oqshomimiz qiziqarli o'tadigan ko'rinadi. Toza choy ichib va uzun uyqusiz tunning isini sezyapman. Avval qattiq og'ritadi, shunaqami? Ismi nima qizaloq, a? Oyi, oyi, kimdir yordam bersin axir. Musa, bu birinchi post. Mashinalarni ko'ryapman. Mashinalar kelyapti. Hamma tayyor tursin. Kubrick bikerga, velosiped Nyurgis. Biker Kubrickga, velosiped Osmonda. Tushundim. Mana kelishdi. Xush kelibsizlar. Байкер филинги. Нишонни кузатяпман. Байкерга қизил. Гуруҳга яшил чироқ. Қабул, қозғаляпмиз. Ва эфирда ҳеч қандай гап бўлмасин. Ғарбий ҳамкорларимизга кўрсатмоқчи бўлган ҳамма нарсангиз тайёр. Мамнун бўласиз деб ўйлайман. Байкер kassa ortiga, binoga kiryapmiz. Qabul. Qabul qildim. Qani o'rtoq ornitologlar, menga bu qushchani tutib ket. Assalomu alaykum, Abu Firoz. Alloh sizdan rozi bo'lsin va qo'llasin. Rahmon, sizlar ham yaxshi qoling. Bu odamlar kim? Oq kaskalar Asadning odamlari, oddiy xalqqa qarshi kimyoviy qurol ishlatgandek qilib reportaj suratga olishyapti. Bular suratga olish uchun ajratib olingan bolalarning ota-onalari. Ularni yo'qot. Nega? Birozdan keyin bolalarni olib kelishadi.
ularga haqqini to'laymiz va ular ketishadi. Bizga guvohlar kerak emas. Bu safar bolalar qaytib kelishmaydi, yo'qot ularni. Bu buyruq. Umar. Qimirla. Goma Bikers'ya, sizlerden mi gel? Terörçüler uz adamlarını öldürüş yaptı. Dum, velosipedini anıqra kalıp var. Biker. Bunlarını daf kılarmız. Fakas gerekmez. Tam masalı kaçın oldu. Arkadaşmayın, reji bu iç işle. Kabul kıldım. Bekorga kaygır yapsan. Abu Samir bu bolalar, ayollar, kariyeler... ...şahit geçişti. Allah yolu da kurban buluştu. Evaziga ularını cennet kutmakta. Asasisi ularının ölümü etkadımızını müstahkemleydi. Biker, çakırılmaya mihmanlar. 9 maşinali kolonna. Ağır kural atlakali. 3. ve 4. maşina radyolaştırılgan. Tızıkarlı tedbir teşkil bulmakta. 2 yıl oldu Abu Firoz'ni keşkim tanımasaydı. Hazır ise o'zini payg'ambarni o'ng qo'liman deb hisoblayapti. Hozir ketayotgan vayrona mehmonxona ilgari uni amakisiga tegishli bo'lgan. Ablah odam edi. U yerda kimyoviy laboratoriya ham qurol yaroq ishlab chiqarish ham bor. Lekin Abu Firoz bu yerga ko'p kelmaydi. O'zini bildirib qo'ygisi yo'q. Uni yaxshilab tekshirdinglarmi? Ha, bizda uni qoralovchi ma'lumotlar tiqilib yotibdi. Düşmanlarımız g'alaba uchun hamma narsaga tayyorligimizni bilishlari kerak. Bu urushni boy bera olmaymiz. Aks holda biz e'tiqodimizni yo'qotamiz. Bugungi amerikaliklar bilan uchrashuv juda muhim. Ularning yordami bilan ruslardan qutulamiz. Allohning o'zi bizga 2 g'ayri dinni to'qnashtirishga yordam berayotgandek. 3 2 1 Bu film aslmedia.net saytidan yuklab olindi. aslmedia.net tasx video portal. Yaramas. Filin chap tomonida zinapoya. Tayyor. Doğrudaki derize. Dil. Adamları yine al ve 10 kanatka yugur. Yugur! İrlandiyalik, adamların bilen çaptan var. Etibarlı bo'ling. Nima bo'lyapti? Tugadi. Granata. Esingizni yedingizmi? Abu Firoz, ularda hech qanday granata otilmas. Toza. İltimos qo'yib yuboringlar. Biker komaga, qushcha qafasda. Chiqinglar, kutib olamiz. Chiqamiz. Olg'a, oldinga.
rejalıydı. Grup kaçışını kim oynadı? Gördüm işleyimiz. 16. kvadrat. 21 gözü bilen. Flint. Ross. Hop. Tayyor. Olg'a. Bunda tutqun bor. Meni pana qil. Qas, tuzukmisan? Qaraylar, nimaga baqiryapti? Biker, guruh umumiy orqaga. Simola ishlaymiz. Qabul. Markaz mazayga. Ma'lumotni qabul qiling. 10 qavatli beton bino. Qurol-yarog' ishlab chiqarish va saqlash joyi. 80 kishi uchun. 35 gradus. 31-42 shimoliy kenglik, 35 gradus 41-70 sharqiy uzunlik. Jang bormoqda. Bizniklar joydan chiqishdi. Qanday tushundingiz? Qabul. Sizni tushundim. Navbatchi ekipaj 3-ga. Joyga yuqoridan hujumkor zarba berish kerak. Tabloda hammasi normada. Trenerlar neutral. Barqarorlik moslamasi ish joyida. Asosiy va qo'shimcha ilmoqlar joyida. Avariya tormozi yoqildi. 308-chi bajaring. Mana yetib borish vaqti 20 daqiqa. Qabul qildim. Do'stlar, umumiy bosim ko'rsatkichi oldi. Markaz 308-chiga 3-ga ruxsat eting. 3-ga ruxsat. Shamol chap tarafdan 36, 3-4 metr. Yuz foiz bu ruslar edi. Lekin ular bizni kutishmagan. Aks holda qirib tashlashardi. Rus bombardimonchisi yetib kelgunicha 10 daqiqa vaqtimiz bor. Bill, Jin, oyliklarni yig'ing. Bu yerdan daf bo'lamiz. Komandir, ishlash hududiga yetib kelmoqdamiz. Belgilangan jangovar kursga tushmoqdamiz. Tushundim. Qurollarni boshqarish tizimini tekshiramiz. Komandir, jangovar kursga tushdik. Tushundim. Bog'lovni bajarayapman. Qurol chirog'i yongan. Vaqt hisoblagidek. Koordinatalar mos kelyapti. Bajardim. Asosiyini yoqdim. Yon ushlagichlar joyida. Tashlash. O'rtoq qo'mondon, texniklarimiz mahbusning telefonini diqqat bilan tekshirib, ko'chma yoppasiga o't ochish reaktiv tizimi to'g'risida juda qiziqarli ma'lumotlarni oldik. Suriyalik hamkasblarimiz esa Abu Firozni gapirtirishni ilojini topishdi. Va ma'lumot tasdiqlandi. Mana yoppasiga o't ochish reaktiv tizimining taxminiy koordinatlari. Bari haqiqatga o'xshab turibdi, vazim, lekin tekshirib ko'rish kerak. Biroq tez harakat qilish lozim. Xo'p bo'ladi, o'rtoq qo'mondon. Qani yo'l beringlar, yo'ldan qoching. O'rtoq ofitserlar. Biz qismimiz ozgina. Taksistmiz axir. Mana haqiqiy qahramon. Tabriklayman.
O'rtoq polkovnik, unvoningiz ishlaringiz butunligini kafolatlamaydi. Bu jiddiy bayonot, podpolkovnik Soshnikov. O'rtoq Soshnikov. Mening 100 kilogram toza og'irligim bor, bosib qo'yishim mumkin. Anatolich. Mumkin. Lekin men bunga qanday yo'l qo'ymaslikni bilaman. Oddiygina mana bu paridan komandirlik kibrini chiqarib tashlash kerak. Yaxshilab quchoqlash yo'li bilan. Qanday shamol uchirdi, Dima? O'rtoq polkovnik. Mana uchib kelganim zahoti kursdoshim, podpolkovnik Soshnikov safdoshlari bilan barcha dushmanlarni yengganini aytishdi. Qo'ysang-chi. Ko'pkami? Yo'q. Ertadan keyin orqaga. Hozir shtabga borib hisobot berishim kerak. Lekin yarim soatdan keyin senikiman. Aytgancha qayerda yashayapsan? 4-chi kimba. Mana qara, yigitlar yurgan tarafga yurasan. Keyin unga qo'ya qol. Shu yerda ko'rishamiz. Baribir topa olmaysan. Через полчаса. Есть. Nega endi Parij? Biz 90-chi yillarda avtobusda bezorlar to'dasi bilan to'qnashib qolganmiz. Mushlashuvda uning tishini sindirishgan. Shifoxonaga borsak sut tishi bo'lib chiqqan. Shunaqasi ham bo'lib turadi. Doktor kelib bekorga tishni tashlab yuboribsiz. Uning uchun tish polisdan pul olsangiz bo'lardi degan. O'shandan beri unga bu yopishib qolgan. Kulguli. Tish parisi. Ha. Lekin uchuvchiligi xudodan. 2008-chi yilda Gruziyada yaralandi. Shundan beri uchmaydi. Ay boboy, qalaysan? Bo'ladi. Mana bu matohi nima? Medal. Venani ishg'ol qilganim uchun. Yigitlar eshitdilaringmi? Men kecha Venamni zo'rg'a topdim, hech vaqt olganim yo'q. Unga Venani olgani uchun butun boshli medal berishibdi. Qani, hozirroq bas qiling. O'tir joyingda qimirlama. Hammang o'tishlaring. Yoqsa birdanlab tashlayman mayda-mayda qillab, anqayma. Nega tikilasan? Tishla baramini. Nimani o'ylayapsiz, sir? Qiziq-da. Sharq so'zining asl ma'nosi quyosh chiqadigan yer degani. Lekin sharqda aynan quyoshning botishi bag'oyat chiroyli. Al-Havroniy, ruslarga barcha rejalarimizni aytib beradi deb o'ylamayapsizmi? Albatta, u aytadi. Bunga hech qanday shubha yo'q. Hammasini bekor qilasizmi? Yo'q, faqat rejaga ozgina o'zgartirish kiritamiz. Ruslar zenit tizimini izlashadi. Keyin uni Turkiya chegarasiga yaqinroq joyga olib borib qo'yamiz. Nega? Turk qiruvchilari bir oydan beri osmonda yurishibdi. Ular o'lja kutishyapti, o'lja xohlashyapti. Ularga rus samolyotini urib tushirishga imkon berish kerak. Samolyotni urib tushirish? Bu juda qaltis-ku. Albatta. Va agar markaz bu rejani ma'qullasa, aynan sen turklar bilan xavfsiz aloqa liniyasini ta'minlashing kerak. Sen va faqat sen. Shuni ol. Hammasi bajariladi, sir. Uyingda nima gap? Uydami? Uyda hammasi yaxshi. Xotin, bolalar. O'tgan yili otamni kuzatdim. Kechirasan, bilmasdim. Hech qisi yo'q. Asosiysi unga bergan so'zimning ustidan chiqdim. Bo'lishasanmi? Kichkina bola edim. Bir kun mashqlardan qaytib keldi. Kir, piyoda chetida. Onam bir chelak suv olib keldi. Hovlida turib yuvindi. Men uni bosh kiyimini kiyib olib, formasini ilib oldim. Hovliga yugurib chiqib, butun ko'chaga eshitirib baqirdim. O'rtoq kapitan, murojaat etishga ruxsat bering.
Otam hamma ishini tashlab menga murojaat qiling, Alek Anatoliyevich. Men bir qo'lim peshonamda, ikkinchi qo'lim bilan kamarimni ushlab olganman. Tushib ketmasligi uchunmi? Hamma qotib kulardi. Men esa gapira olmasdim. Lekin unga juda ham aytgim kelardi. Ota, men ham siz kabi ofitser bo'lishga so'z beraman deb turibman. Qo'limni peshonamga tirab olganman va jimman. Jimman, jimman. U menga qarab egilib, ohista ovozda: "Hammasini tushundim, o'g'lim. Rahmat senga," dedi. O'tgan yili ko'mdim. Ha, agar o'sha avtobus bo'lmaganda bilmadim hayotimiz qanday kechgan bo'lardi. Yaqinda Grishinni uchratdim. Qo'ysinch. Qalay ekan? Olifta, puldor, hayoti yetiqlari bilan maqtangan. Nimasini aytasan? Biznes klass yo'lovchisi, chet elda yashaydi. Chet eldami? Bundan asraganiga xudoga shukr. Atiga bittagina tishi evaziga. U ham bo'lsa sut tishi. Sut tish. Ha, Alek, meni telefonimni yozib ol. Keyin esimizdan chiqib qoladi. Kostik. Ha? Telefon nomerini yozib ol. U menga mumkinmas, mumkinmas deydi nuqul. Yoz, yoz. Eshitaman, o'rtoq polkovnik. Yas, kapitan. Anatolich, qaragina. Mana buni uchrashuv desa bo'ladi. Kostya, bas qil. Hammasi joyida, komandir. Ularni ko'rganimdan men xursandman. Salom, o'rtoq Lipetskli uchuvchilar. Sizlarni ko'rganimizdan xursandmiz. Xayrli kun. Yana ko'rishamiz degandim-ku. Vadim. Kostya. Nima bo'ldi, yigitlar? Biz bir yovurtini aniqladik. Razvedkachilar uni koordinatasini tasdiqlashdi. Oldingizga tafsilotlarni kelishish va qurilmalarni tanlash uchun keldik. Mayor. Xo'p, qurilmalarni tanlashga. Kostya, shug'ullan. Unda xayrlashmaymiz. Albatta. Yigitlar, qurol bo'yicha nima? 500 lik bombalar va raketalar olamiz, har qanday holatlar uchun. Eng asosiysi, Turkiya chegarasi atigi 4 kilometr narida. Shuning uchun o'ta aniq, lekin saranjom ishlash kerak. Xavotir olmanglar, bir yo'lga qilamiz. Mo'ljalga oluvchining chaqirmasi qanaqa? Filin. Juda soz. Ruslarni samolyoti uchdi. Tushundim, tushundim. Rahmat. Ruslar uchganligi tasdiqi keldi. 10 daqiqadan so'ng yetib kelishadi. Jen, kolonnani to'xtat.
Salonu toxtadı. Gördüm. Arkamızdan Asad'ın askerleri geliyetkenliği doğrusu malumat aldık. Türkiye çekeresi tamamen yürüyler. Biz bu yerde sizni himayelep duramız. Hop mu? Şimdi mi? Ha. Gittik. Musa, ne mi buldu? Hazır eytemen. Bu Nick Palmer. Birinci dereceli şeylik. Komandir, o'rtacha balandlikdan ko'tarling. İşlovchi o'q 92 jangovar yo'nalishga o'tamiz. Qabul qildim, kuzatayapman. Egallayapman. 308-670-ga ishni boshlaymiz. Sizni tushundim, qabul. Nima ular Turkiyaga ketishyaptimi? Filin 308-ga. 308-chi javob berdi, hududdamiz. 308-chi, ozgina osilib turing. Nishon pitirchilab qoldi. Turkiya chegarasi tomonga harakatlanyapti. Filin, şaroitga qarab ishlayman. Koordinatlarini ber. Turkiya hududiga kirib bormasdan ishni bajara olmaysizlar. Filin, vaqt, vaqt. Menda yoqilg'i tugayapti. Aminman, qayrilishga ulguramiz. Filin, koordinatlarni kutyapmiz. Vaqt ketyapti. Koordinatlar muzat. Filin, tayyor. Qidirishga kirishdim. 308-670-ga meni ko'rsatman bilan ishlaymiz. 607-chi qabul qildim. Komandir, nishonni ko'rdim. Tushundim. Nishonga oldim. Bog'lashni bajardim. Raketa shayligi bo'yicha o't och. Qabul qildim. Nishon ushlandi, ishlayapman. O't och. Nishon kuzatuvda. Portlash, qaytamiz. Noqtiz 7-chi ish bajarildi, ovora bo'lma. 308-chi ishini kuzatdik, juda soz. Yuk egasiga yetkazib berildi. Xizmat uchun rahmat, 308-chi. Mana Kostya, Turkiyaga yozda boramiz, sohilda dam olishga. Yo'q. Yaxshisi Qrimga boramiz. To'g'ri fikr. Yana kim bo'ldi? Tushunmadim. Ularga dom ergashdi. 208-chi chap berish manyovri raketa otishdi. Bu yana nima? Anatoliy orqada. Tayyorlan. Katapultan ishga soling. Yoniyapmiz, Anatoliy, yoniyapmiz. Tinchlan, Kostya, ko'ryapman. Katapultada sakrashga tayyorlan. Tayyormisan? Tayyorman. Bo'la qol. Ringlar va menga buni videoga olib beringlar.
Ating, atinglar. Ondan kolini tort. Oh, zineyim yaramaz. Atinler, öldürinler bu çoşkanı. Eşikini açayım.
Yanmayan yürüp Rus'u kıdırıylar. O kurallengen. Ana o butaların arkasını karan çukurunu ham. Jangovar vazifa Turkiya chegarasidan bir necha kilometr masofada amalga oshirilayotgandi. Bort raketa bilan urildi va hozirda Al-Qoida terrorchilari boshqarayotgan hududga quladi. Hujumdan oldin turklar aloqaga chiqishmadi. Shuchilarga nima bo'ldi? Hozircha aniq emas. Qidiruv qutqaruv bo'linmasi jo'natildimi? O'rtoq minister, turkiyalik hamkorlar hech bir so'rovimizga javob bermayapti. Balki ular vatanni ato javob bermaganda ham nima? Bo'ldi, Viktor Nikolayevich. Ulardan javob kutadigan zamon o'tdi. O'zimiznikilarni tashlab qo'ymaymiz. Sağlık dileyman. Sağlık dileyman. Sağlık dileyman. Sağlık dileyman. Halokatga uchradim. Qanday eshityapsiz? Qabul. 308-man halokatga uchradim. Qabul. Qanday eshityapsiz? 308-man halokatga uchradim. Qanday eshityapsiz? Qabul. Salom aka. Meni ismim Musa. Meni eshitishingni xohlayman. Do'sting o'ldi. Qo'llaringni ko'tarib biz tarafga yur. Bilaman qon oqishini xohlamaysan. Men Rossiyada o'qigan. Seni noningni yeganman. Sizlar yaxshi odamsiz-ku. Bu seni urishing emas, uka. Taslim bo'l. Meni eshitdingmi? Nega jimsan? Taslim bo'l. O'chir ovozingni. Rus favqulodda holat liniyasiga o'tdi. Sezyapman o'sha atrofda. Topinglar uni. Mayor, sog'lik tilayman. Allaqachon uchishimiz kerak-da, nimani kutyapmiz? Osmon berishmayapti. Nimadir bo'ldimi? Tushunasiz-ku, o'rta polkovnik, bu savol menga emas. Mana buni topdik. Demak, rus sharq tarafga ketgan. Juda sas. Osa, menimcha bu hila. U mana bu tarafga qarab ketgan. U yerda boradigan joy yo'q, jarlik u yer. Unda shoshilamiz, yo'qsa do'stimiz jarga qulab tushadi, Musa. Bir nechta odamni u yoqqa jo'nat, tekshirishsin qolganlar mashinaga. Ali, 4-5 kishini ol, uni tirik yo o'lik holda olib kelinglar. Tez mashinaga. Tinchlaning. Tinchlaning. Xavliqmasdan
Butun atrofni tekshiringlar. Yalla yalla hada hu hon. Hala tahat tanqul tahat tahat. Dawru mlih dawru mlih hon hon huwa hon. Run run. Uçuşunu kor yapma. Ot aç. Meni otishdi. Shoshilinch qo'nishni bajaraman. Tushundim. Jang tarafdan himoyalayman. Seryoga, aylanish tutayapti. Qattiq qo'nishga tayyorlanishni yetgan. Qattiq qo'nishga tayyorlaning. U shu yerda. Diqqat bilan qarang. Ushbu film aslmedia.net saytidan yuklab olindi. aslmedia.net tasx video portal. Bola qol kapitan, dushman 10 tarafda. Saniya 3 gacha sanoqda. 1 İki, üç. Havoga ko'taril. Xmeyniy aerodromining radiolokatsiya qurilmalari ma'lumotlariga ko'ra, Suriya havo hududini Turkiya harbiy havo kuchlarining qiruvchi samolyoti tomonidan buzilganligi qayd qilingan. Bu holat xalqaro huquq normalarini o'ta qopol buzilish sifatida baholanmoqda. Turkiya hukumati rus samolyotidan 10 martadan ortiq mamlakat havo fazosidan chiqib ketishni so'raganini rasman bayon qilmoqda. Yana bizning turkiyalik hamkorlarimiz Rossiya samolyoti ularni hududida deyarli 7 soniya bo'lganini aytishmoqda. Siz 7 soniyada hozir so'ragan savolingizni 10 marta qaytara olasizmi? A? F-16 ning Yayla Dog'i aerodromdan to'qnashuv joyigacha uchish uzoqligi holatga bu darajada tez javob berishga imkon bermaydi. Bu samolyot osmonga oldindan ko'tarilib, pistirmadan hujum qilishga tayyorlanganini bildiradi. Savolni yozinglar, janob general. TASS agentligi, Maksim Pavlovich, Rossiya ekipaji taqdiri va ularning qayerdaligi to'g'risida biror ma'lumot bormi? Samolyotning qulash joyi Turkiya chegarasidan 4 km uzoqlikdagi Suriya hududida.
hozirgi paytda ekipajni qidirish va qutqarish operatsiyasi bajarilmoqda. Biz qidiruv nafaqat biz balki boshqa mamlakatlar tomonidan ham olib borilayotganini aniq bilamiz. O'rtoq general-mayor. Savol berishga ijozat eting. Qidiruv ishlari hozir qanday holatda? Biz hamkorlarimizni, ofitserlarimiz qidiruvga barcha kuch va imkoniyatlarimizni yo'naltirishimiz haqida ogohlantiramiz. Agar buning uchun kimlarnidir jismonan yo'q qilish kerak bo'lsa, ishoning, biz shunday qilamiz. Xayrli kun, Rossiya kanalida Vesti dasturi siz bilan Olga Mishirikova. Suriyada Rossiya aviaguruhiga tegishli samolyot qulab tushdi. Mamlakat mudofaa vazirligi xabariga ko'ra, halokatga jangovar bombardimonchi Su-24 samolyoti uchradi. Taxminlarga ko'ra, bu yerdan o't ochish natijasida sodir bo'ldi. Samolyot 6000 metr balandlikda bo'lgan. Ikkita uchuvchining taqdiri aniqlanmoqda. Dastlabki ma'lumotlarga asosan, ular katapultalarni ochishga ulgurishgan. Su-24 ning falokati Kreml tomonidan sharhlandi. Rossiya aviaguruhining samolyoti Suriya havo hududida bo'lgan va bu aniq ma'lumot. Bu haqda prezidentning matbuot kotibi Dmitriy Peskov bayonot berdi. U samolyot halokatini so'zma-so'z aytganda, o'zi jiddiy falokat deb atadi. Sizni Yelena Soshnikova bezovta qilyapti. Yangiliklardagi xabarni eshitdim. Iltimos sizdan, menga shuni ayting, Oleg yaxshimi? Bilmayman. Rostdan ham bilmayman. Aytishlaricha ekipaj Chelyabinskdan emish. Bo'ldi, boshqa gapira olmayman. Rahmat. Yelena Soshnikova. A, tushundim. Doğru koy, doğru. Şunday. Hey, doktan. Matros, menge kara. Bola koal, bol. Matros Balinich, menge hammas yaxshi bo'ladi deb so'z ber, kelishdikmi? Xuddi shunday o'rtoq mayor. Shunday bo'lsa. Biz seni kutamiz. Готари. Сэр, бір дақиқа. Харекаттарымызды келіштіру алсек, деген едім. Шында ексек, муафақиетке ерішамыз. Келің үші үшіні тіріклейім, үшінішке харекат қылайлик. Мен оны оммави қатыл қылышны қақлардым. Бұны ма дегенің? Tan olishim kerak. Odamlarimning ko'pchiligi ruslardan ozgina qo'rqishadi. Ular jangovar ruhni ko'tarish uchun uchuvchini hammani oldida yoqib yubormoqchiman. Tekshirilgan juda ta'sirchan unsul bu. Yo'q. Yaxshi. Lekin ruslar buni sizga hech qachon kechirishmaydi. Keyin nima bo'lishini faqat Alloh biladi. Orqamdan olg'a, olg'a. U haq. U haq. Bir vaqt dargan shtabda sovuq urushda g'olib bo'lganimizni nishonlagandik. Va men bir generaldan so'radim. Sir, siz nega ichmayapsiz? U menga javob berdi. Biz xohlaganimiz uchun nishonlab xursandchilik qilishimiz mumkin. Ammo bir lekini bor. Biz ruslarni yengganimiz yo'q. Biz ularni aldadik. Qachonki ular buni tushunishganda, hali bu haqda afsuslanamiz. Xullas, aytganlaridek, agar bir oyog'ing bilan axlatni bosib olsang, ikkinchisi bilan ham bemalol bosaver. Baribir allaqachon sasi bo'lgansan. Latakiyaning bu qismida chegaraga yaqinligi sababli Turkiyaning ta'siri juda kuchli. U yerda asosan turklarning tarafdorlari yashashadi va bizga nisbatan o'ti g'ayrli. O'rtoq qo'mondon.
HHK'nin kuchlari bilan hududda chalg'ituvchi yoppasiga portlatishlar amalga oshirishga ruxsat bering. Men esa o'z guruhim bilan ichkariga kirib boraman va uchuvchisiz apparatlar ma'lumotlari yordamida Soshnikov va Muradovni topishga harakat qilamiz. O'rtoq qo'mondan, 3 soatdan keyin qorong'i tushadi. O'zingizni qo'lga oling, o'rtoq ofitserlar. Bizda ularni hech bo'lmasa bittasi tirikligi to'g'risida biron ma'lumot yo'q. Men Soshnikov va Muravyovni o'qitganman. Yigitlar o'ziga xos fikrlashadi. Biror narsa o'ylab topishadi. Ishqa. Sen aytganday bo'lsin. Suriyada Rossiya aviaguruhiga tegishli samolyot qulab tushdi. Mamlakat mudofa vazirligi xabariga ko'ra halokatga Samolyotga ko'ra bu yerdan o't ochish natijasida sodir bo'ldi. Samolyot 6000 metr balandlikda bo'lgan. Ikkita uchuvchining taqdiri aniqlanmoqda. Dastlabki ma'lumotlarga asosan ular katapultalarni ochishga ulgurishgan. Bo'la qoling, o'rtoq polkovnik. Allaqachon vatanda qo'ngan bo'lishingiz kerak edi. Trubkani ko'tar. Mayli. Unda eng muhim gaplarni aytish kerak. Men sizlarni sevaman. Albinka! Salom! Nina? Murostanam senmi? Voy, meni yaxshiginam. Ey, xudo, kattaligini qarang. Qaysi shamol uchirdi? Qaysi shamol? Ishdan qaytyapmiz. Bu Olga meni hamkasibam. Tanishlarimdan xursandman, Olga. Juda xursandman, Albina. Kostin qanaqa? Hammasi joyda. Xizmat safariga ketgan. Xizmat safarida. Xizmat safarida bo'lsa, balki qahvaxonaga borarmiz. Shirinlik yeyishga. Juda yegim kelyapti. Mayli, yuringlar. Darvoqa Gorki ko'cha 16 uyda yaxshi yangi joy ochilgan. Ketdingmi? Juda soz. Qalaysan endi? Juda xursandman. Allaqachon tuqqan bo'lsang kerak deb o'ylagandim. Yo'q, hali o'ylab yuribsan. Endi nima gaplar? Seryoja. U hech narsani bilmaydi. Hozir Gorki ko'cha 16 uydagi qahvaxonaga ketyapmiz. U yerdagi televizorlarni o'chirib, faqat musiqa qoldirishlarini ta'minla va tez yordam orqamizdan bor. Tushundim. Polkovnik Linkov eshitadi. O'rtoq polkovnik, bu kapitan Muravyov. Eshityapsizmi? Kim bu? Sizni eshitmayapman. Kechqurun telefon qiling, kechroq. Telefonim o'chib qolyapti. Qattiqroq gapiring, jinursiz sizni. Qattiq gapira olmayman, bu kapitan Muravyov. Kapitan Muravyov, Soshnikovning shturmini. O'rtoq polkovnik, bortga chiqing. Boshqa gapira olmayman. To'xta. To'xta. Sen kalvastish parisa yoqsa seni topaman va butun jag'ingni sindiraman. Tushundingmi? Nima? Nima deding? Qani qaytarchi? O'rtoq polkovnik, bu kapitan Muravyov, Soshnikovning shturmini. Shturm.
Shtorman bir soat oldin aloqaga chiqdi. Uchuvchisiz apparat bilan uni aniq joyi aniqlandi. Maxsus operatsiya kuchlari holatni kuzatib turishdi va 15 daqiqada Suriya qo'shini bilan birgalikda qutqaruv operatsiyasini boshlashga tayyor bo'lishadi. Polkovnik Soshnikovchi xaloq bo'ldi. Uni yerdan turib otib tashlashdi. Al Jazeera buni efirga uzatib bo'ldi. Vadim Vladimirovich, yana bir gap. Ma'lumotlarga ko'ra, u yerdagi IŞİD'ning murabbiylari orasida bizning g'arbiy hamkorlarimiz ham bor. Ularsiz bo'lmaydi-ku. Operatsiya iloji boricha puxta o'tkazilsin. Ko'z-ko'z qilish shart emas. Eng asosiysi shturmanni qutqarish. Uning hayoti xavf ostidan chiqarilgandan so'ng ehtiyotkorlikni chetga surib qo'yishingiz mumkin. Xo'p bo'ladi. Marhamat. Oyi, agar ikki olsam, ushib bermaysizmi? Men ushmayman. Lekin dadang xafa bo'ladi. Dadam? U qanday bilib oladi? Qanday? Unga o'zing aytasan. Xayrli kun. Salom, oyi uydam. Ha, kiringlar. Sizni so'rashyapti. Xayrli kun. Menga nimadir aytmoqchisiz shekilli. Ha, Yelena Yuryevna. Kiringlar, ustingizni yeching. Hozir choy qo'yaman. Sashaga qarab tur. Xo'p bo'ladi. Ular nimaga kelishganini bilasanmi? Yomon xabar aytishga. Men ham. Ayna. Ayna bo'ldi. Tinchlan. Tinchlan. Oyimni oldiga bor. Tinchlan va oyimni oldiga bor. Senchi, men ham hozir boyaman. Hech qanaqa ikki bo'lmaydi. Musa, rostni tiriklayin ushlab bo'lmaydi. Yigitlaringga ayt, uni ko'rishgan zahoti o't ochishsin. Shundam sir, olg'a olg'a, rost cho'chqasini o'ldiraylik. Vadim Vladimirovich, mehmonlarni ko'ryapsanmi? Xuddi shunday. Ularni kutib olmasak yaxshi bo'lmaydi. O'rtoq Oliy bosh qo'mondon, operatsiyani boshlashga ruxsat bering. O'rtoq ofitserlar jangovar tartib. Qurshovga olish kuchlari tayyorgarlik holatida. 515-chi tayyor turing. Hammasini xabardor qilib turing. Kurs 210, tezlik 12 uzel. Gidroakustika stansiyasi shovqinni ushlash tizimida qabul. Koma Baykirga, soat 3'te jangovarlar to'dasini ko'ryapman, bizga qarab kelishyapti. Koma, Hakas, chap tarafdagi guruh, qabul. Yana bir bor. Toza. Костя! Bu yerde mi? Bu yerde mi?
Markez, markez, Baykirge. Kapitan Muravyov, bexatar. Ortak armiya generali, aviasyon zarba berişke dayan. Salom. Kostya. İşlerin kalay. Kızlar bilen restoranda oturupmuz. Restoranda mı? Hı hı. Çay içip mis. 9:30'da ya. Keç bulmadım. Rostam. Sezmapmanam. Kostik. Bugün şuna kangi yengil kun boldu ki. Şuna kangi tez otup gettik ki. Kostya. Ha. Men seni juda-juda yaxshi ko'raman. Men ham seni yaxshi ko'raman. Tezda ko'rishamiz. Kutaman. O'rtoq ofitserler. Xayrli kun, Yelena Yuryevna. Xayrli kun. Tanishganimdan xursandman. Men ham. Arina. Xayrli kun. Va. Aleksandr. Moskvaga qanday yetib keldingiz, Aleksandr? Rahmat. Biz Lipetskdan polkdoshlar bilan bir samolyotda keldik. Yelena Yuryevna, biror savolingiz yo iltimosingiz bo'lsa, yordamga tayyorman. Menga hech narsa kerak emas. Rahmat. Samolyot 10 daqiqadan keyin qo'nadi. Hammasini o'zim shaxsan tekshirib ko'rsam degandim. Uch maydonda uchrashamiz. O'rtoq armiya generali. Sizdan bitta iltimosim bor. U ustavga uncha to'g'ri kelmaydi-yu, lekin juda muhim. Eshitaman. Soqchi! Rostlat! Thank you.
Ushbu film aslmedia.net saytidan yuklab olindi. aslmedia.net tasx video portal. Yetib keldik. Vokzal kerak bo'lsa, Lenin ko'chasidan chapga. Men qolaman. Dimkani shifoxonaga olib borishim kerak. Undan tashqari ikkita navbatchiligim bor. Fuqarolar bilan janjal uchun. Katta rahmat. Senga rahmat. Armiyadagi birinchi kunidan oxirgi uchishiga qadar podpolkovnik Soshnikov Oleg Anatolyevich shon va sharaf bilan o'zining jangovar burchini ado etdi. Rossiya Federatsiyasi prezidenti farmoni bilan jangovar burchini bajarishdagi qahramonligi, jasurligi va dovyurakligi uchun podpolkovnik Soshnikov Oleg Anatolyevichga Rossiya Federatsiyasi qahramoni unvoni berilsin. O'limidan so'ng uchuvchi, to'xta. Sen Oleg Soshnikov bugun qahramon bo'lding. Bilasanmi, senga bir narsa aytmoqchiman. Senga bir iltimosim bor. Hech qachon, eshitdingmi? Hech qachon o'zligingga xiyonat qilma. Oleg Soshnikov. Dada, sizga so'z beraman. Men ham sizdek ofitser bo'laman.
Средь оплывших свечей вечерних молитв, средь военных трофеев и мирных костров, жили книжные дети, не знавшие битв, изнывая от мелких своих катастроф. Детям вечно досаден их возраст и быт, и дрались мы досаден до смертных обид. Но одежды латали нам матери в срок, мы же книги глотали, пьянея от строк. Липли волосы нам на вспотевшие лбы, и сосала под ложечкой сладко от фраз, и кружил наши головы запах борьбы со страниц пожелтевших, слетая на нас. И пытались постичь мы, не знавшие войн, за воинственный клич, принимавшие вой, тайну слова приказ, назначение границ, смысл атаки и лязг боевых колесниц. А в кипящих котлах прежних войн и смут столько пищи для маленьких наших мозгов. Мы на роли предателей, трусов и ут, в детских играх своих назначали врагов, и злодея следам не давали остыть, и прекраснейших дам обещали любить, и друзей успокоив, и ближних любя, мы на роли героев водили себя. Только в грезы нельзя насовсем убежать, краткий век у забав, столько боли вокруг. Попытайся ладони у мертвых разжать и оружие принять из натруженных рук. Испытай, завладев еще теплым мечом, и доспехи надев, что почем, что почем. Разберись, кто ты, трус или избранник судьбы, и попробуй на вкус настоящей борьбы. И когда рядом рухнет израненный друг, и над первой потерей ты взвоешь скорбя, и когда ты без кожи останешься вдруг от того, что убили его, не тебя, ты поймешь, что узнал, отличил, отыскал, по скалу забрал, это смерти оскал, ложь и зло, погляди, как их лица грубы, и всегда позади воронье и гробы. Если мясо с ножа ты не ел ни куска, если руки сложа наблюдал свысока, а в борьбу не вступил с подлецом, с палачом, значит, в жизни ты был ни при чем, ни при чем. Если путь, прорубая отцовским мечом, ты соленые слезы на ус намотал, если в жарком бою испытал, что почем, значит, нужные книги ты в детстве читал.